hayotdagi voqea mu toibalar niyating yo'ldoshing derlar har kuyga solar nuroniylar deyishar yaxshidan boqqolar bor bo'lsin yaxshi damlar yaxshi odamlar kulgular sizga yarasin kulganlar yuzdan oshsin do'stlarga bag'rin ochsin ulug' yoshlarda Toshkentga ushla bosh. Toshkentga. Men ketaman endi Toshkentga. Bu nevaramga berib yubormoqchi edim. Bo'ldi, men yuboraman. Qayerga borasiz? Ana Jahon tillari universitetiga. Bo'ldi, men ketaman men. Qanchaga? 50 ming berasiz, men tashlab o'taman. Shugina narsaga 50 mingmi, bolam? Ha, aka 50 ming. Ye. Yomon aytmadim men lekin. Ha, ye. Uka, Toshkentmi? Toshkent aka. Qancha? 50 ming berasiz. Qayerga borasiz o'zi? Farhod bozori. Bo'ldi, o'ting, ketamiz hozir, ketamiz. Bo'ldi mana. Siz nevarangiz yoniga borishim uchun shaharning narchekasi bilan borishim kerakmi? Qanaqa shaharning narchekasi? Ha? Bilaman, mana bu odamni Farhod bozoriga oldingmi? Farhod bozori Jahon tillar universitetining yonida-ku, bilaman-ku. Farhod bozori emas, bu kishi Farhod bezorining uyiga deb mindi. Baba, mana bo'lmaydimi? Bo'lmaydim. Ya, men o'zimni mashinamda ketaman. To'xta, to'xta. O'zimni mashinamda ketaman. 50 ming beraman shu narsa. Bu Jo'raqulga hayronman, vahima qilib. Tez boryapman, shoshmay turinglar, turib tinchlikmi ekan? Kim biladi? Bir muammosi bordir-da, ziyofatga chaqiramidi? Shuni ayt. Men nima dardda yuribman bularni qara. Yig'ishtirish, chashkayni. Ha, tinchlikmi? Yo, mana shu narsaga 50 ming deydi-ya. Nima bu? Pul. Hech pul. 2,5 million. 2,5 millionga 50 ming dedimi? Ha. Menga qara. 100 ming beraman, rozi misan? Yek. Hazilni paytim hozi. Bo'lmasa tushuntir-da, nima bo'lyapti o'zi? Alo, nevaram Toshkentda o'qiydi-ku, Jahon tillari universitetida. O'shanga pulni berib yuboraman degandim. Ha, 50 ming so'm so'raydi ana taksis. Undan ko'ra o'zimni mashinamda boraman. Sizlarni sherik qilib olaman. Shu bahonada bir shaharda aylanib kelamiz, Amro. Sen o'g'lingni ko'rib kelasan, sen qizingni ko'rib kelasan. Birato'la enamizni ham ko'rib kelganmizda. Nimaga? Mahallada o'zi qo'lin qaldirib mashinani zo'rga haydaysan. Toshkentga seni mashinangda boradigan bo'lsak, orqa oynasi bilan oldi oynasiga ehtiyot bo'ling, rulda Jo'raqul deb yozdirib ham qo'y. Almashib haydab boramizda, hazir. Bu safar sizlar bilan boray, kelasi safar o'zim qatnavaraman. Borishim 200 ming so'm, kelishim 200 ming so'm. Yana mamlaqa pochta ovozam bir kunda 500 ming so'm bordi. Qori nor dadim. Taksi qilaman deb yerda yasan, arzimaga ish yeplolmayapsan, yaqol. O'zim berib yuboraman. Qanday qilib? Tekinga berib yuboraman. Tekinga? Ha. Ketdik. Sen guvoh bo'lasan. Keyin ana 50 ming pochta pulinga bor-ku. O'ylab ko'ramiz uni ham, o'ylab ko'ramiz. Tekinga berib yuboraman, tek guvoh bo'lasan, guvoh. Bo'ldi, oborsin, qayerga? Yur, tashlar oldiga obor. Tur. Yur, yur. Sen guvoh bo'lasan dedi. Ha, yur. Navoiy emasmisan? Yo, Ulug'bek. Yur, olib qo'yaman. Nimaga? Olib qo'yaman, mashina bor. Rostlar bor qo'yaman. Yo, olib qo'yaman, yur ketdik. Pochta bor. Men olib ketaman. Qancha? 50 ming.
Ye? A buni nima senliming? Nima yuki bor buni? Mas'uliyati bor buni. Ye, mas'uliyatimiz. Ey, shaharda o'qiydigan bir yetim, bir shag'ir talaba bola bor, na otasi bor, na onasi bor, uni o'shanga mahalla ko'y yig'ilib onasi bor ko'ni. Puliga, kontraktiga. O'shanga berib olish kerak, shunga shuncha menda savob ham kerak. Shunaqa qilib desan. Hech kim tekinga olib ketmaydi-yu buni. Menga qara, biz hozir shuni tekin jo'natamiz, qarab tur. Agar biron kim tekinga olib ketsa, men sizga 100 ming beraman. Anaqmi? Anaq. Guvohsizlar. Ko'rdingmi? Ha. Hoy, qoch, bu yerda ham bordir taksichilar. Ey, kim? Mana kim? Savob talabchilar bormi bir sahar? Hech kim olib ketmaydi. Olib ketgan amaki, mana menga bering. Savob ham kerak, men o'zim olib borib beraman, bering. Anaqmi? Bering mana. Gap-gap mana. Men o'zim olib borib beraman. Nima qilyapsiz siz? Ana navbat menikimi aralashmasang bo'ldi odam olmadingmi? Mana ko'rdingmi? Bo'ldi men o'zim olib ketaman olib borib beraman ichma. Lekin ketdimi pul? Ber 100 mingni endi. Qani labs. Baxtiyor aka erkakmisiz va'da berdingizmi beringni endi. Mana sen bu yerda Toshkentga odam olaman deb pul ishlayman deb klientiga pul berayotgan ekansan-da. Shunaqa men shunaqa. Navarang nima qotirdi? Ha, nima? Baqir. Ey, tush bu yerga. Oxsi, nima qilyapsan? A, olib borib qo'yaman dedi. Qayerga borasan buni? A, Ulug'bek dedi, olib borib qo'yaman, to'g'ri? A, Ulug'bek hali ham. A, Ulug'bek dedi, shu olib borib qo'yaman deb olib mindirdim. Qayerga borib qo'yasan? Ulug'bekki? Ismi Ulug'bek, o't. Qo'shimcha dastga borish kerak bu. Sen ham kim bo'lsa, yur bizga olib borib qo'y. Ha, minanglar, minanglar. Ey, juda bir haligi sezgir bola ekansan. Ha? Bir qaragandan tushunganini qara deyman. Xizmat haqqini ber, xizmat haqqini ber. Ha, hozir. Ya? Abu sal kam emasmi? Ha, o'zing boya savob ham kerak, savob talabman deyatuvding-ku. Rozi bo'l, rozi bo'l. Ha, mayli, mayli. Men roziman, roziman. Ey. Olib borib aytib ber, ha? Aytdim-ku, olib borib o'zini qo'liga topshiradi. O'zini qo'liga topshiradi. Xo'p. Mayli, yaxshi qolinglar, yaxshi o'tiringlar. Xo'p. Mana endi boshlab ketish. Ha. Hamroqul. Ov. Endi meni haqqimni ber. Qanaqa seni haqqing? Ko'rmadi deysanmi 100 ming so'm olganingni? Nima qilib qolsan? Ber. Nimaga beraman, yo? Bir ish qilmagan bo'lsang sen. Mashinada o'tirib, kuzatib o'tirding. Hamma ishni biz qildik-ku. O, nevara kimdan? Nevara mendanmi? Ay, Jo'raqul. Biz qachon seni bir yolg'izlatib qo'yganmiz? O'sha qolgan pulga hozir bir yaxshi tansiq taom qilib, o'shalarni suhbatlashib o'tiramiz. Shoshma, shoshma, shoshma. Bugun bizni kampirda tug'ilgan kuni. Oshni tagini qilib qo'ygan, zirvagini. Hozir boramiz. Gurjini tashlab osh turamiz. Ketdik. A endi tug'ilgan kun bo'ladigan bo'lsa, quruq borib bo'lmaydi, Hamroqul. Sovg'a bo'lgan deganda yo. Yina. Ey, yashaylar, yashaylar, yashaylar. Sizlar ham sezgirsizlar, Bo'lmasa kelininga telefon qiling. Nima deysan? Nima sovg'a olasizlar? So'raydi menda. Qo'ng'iroq qilma, bizda unaqan katta pul yo'q-ku. Bo'lmasa shunday bir mehmonlar boryapti. A bir joy tayyorlab qo'ydi, bayta. Shoshma. Hozir. Ha? Bekor ovora bo'lmasin, nima qilsa tashvishga qo'yib. Ayo, nimaga tashvish? Shunday mehmonlar boradi-yu, tashvishga qo'yib bo'ladimi? Qani, qani. Anavi
pulni o'zini beraveringlar deyapti. Men nima dedim? Nima dedim? Qarda u narsa olmoqchi edi. Yuringlar qani. Hozirdan. Ha, pulni berib o'zini berib to'g'ri qilyapmiz. Xotinim ana kir mashina olaman deb pul yig'ib yurgandi. Ertaga kampir ikalamiz rahmatli juralarimda qolgan istalik deb izlab yuramizda. Endi nafasim yilasin. Ha? Rahmat dedi ya. Ayollar ko'p yashaydi-ku, shunga aytayapman-da. Bizdan ko'ra ular ko'proq yashaydi-ku hozirdan. Nimaga? Chunki ularning xotini yo'q. Hey! Oddiy matematika. Qiziqchilar gapirasan. Bu ayol kishi eridan 5-6 10 yoshgacha kichkina bo'ladi-ku. O'shani hisobiga 5-6 yil, 10 yil ko'p yashaydi ayol kishi. Eridan. Shu ham endi gap u. Bo'lmasam bir do'konga kirib, pulni bir sog'iga o'xshatib o'ratib olaylik, chiroyli chiqadi-da. 1 million yetadimi? Menda 80 ming bor xolos u. Ay, senda 80 ming bo'lgan bilan jo'raqulcha qattiq bo'lsa ham, kampiri uchun jonini ayamaydi. Qolganini men o'zim qo'shib yoraman. Yashay. Birodda do'konga to'xta. Qo'ng'iroq qilay, tezroq tayyorlasin. Do'kon nimani? Dasturxonni. Rolda payda gaplashma telefon bilan. Ya, assalomu alaykum, ustoz. Va alaykum assalom. Shodmon? O'zingmisan? Ha, menman. Ustoz, bu o'qi derdingiz. O'qimasang qorovullik qilasan, juda bo'lmasa qurilishda loy qorisan dedingiz. Juda ham bo'lmasa mashinani yuvib kuningni ko'rasan dedingiz. Shu gaplaringiz esingizdami? Esimda, esimda. Tushiray og'ingni. Ne chala artibsan-a? Yaxshilab artsang bo'lmaydimi? Ba. Ustoz to'g'ri aytgan ekansiz. Androqil? Bu o'quvchingmi bu? Ha, maktabda o'qitganman. Mana mashinani qara, ajoyibligini. Qayerdan chiqargan bu mashina? Bu mashina Milan degan joydan chiqadi. Qayerdan? Milan. Qayerda u? Bu yerdan bir 7,5 ming kilometrlar uzoqda u. Shunday chekka qishloqlardan ham shunaqa mashina chiqarar ekan-da. Hamroqil. Baravar sovg'a bo'ladi-da endi. Ha, bo'ladi. Maydaroq pulida sal jussasi kattaroq bo'ldi-da, ha? Qani ketdik. Yo, menga-da men o'zim berib qo'yaman. O'zimiz sovg'a qilamiz. U seniki emas, tug'ilgan kun. O'tir. Assalomu alaykum, assalom kelin. Tug'ilgan kunlaringiz muborak bo'lsin. Minga kiring iloyim. Rahmat. Jo'raqiz bilan qo'sha qaringlar. Rahmat. Kampirimda tug'ilgan kampir debman. Kelinchagimda tug'ilgan kuni deganiga hamma ishni qo'yib tabriklagani kelaverdik. Qornimiz to'q bo'lsa ham. Kampir, bularning senga sovg'asi bor. Sovg'ani deb. Sabr qilib tur. Uzraylik, nafasni bosaylik. Qiziq joyi kelganda she'rlar aytib, radadadam, radadadam, radadadam. Radadadam bo'lmaydi hozir. Hozir happy birthday to you. Happy birthday to you. Demak, to'rtlarda shamlarni puflab tabriklaymiz. Bo'lmasa-ku qo'shiq. Nimaga? To'rt yo'q-da. Qali. Qani o'tiringlar. Qani. Qani. Iloho amin. Iloho amin. Tinimsiz tinchlik bo'lsin. Alloh aytganini sunatgan. Xush kelibsizlar, xush kelibsizlar. Rahmat. Bu yoqqa bir qaraysizmi? Ha. Gulishni ko'ringchi. Hozir. Hozir. Bir daqiqa. Choydan quy.
qornimiz to'q bo'lsa yap kiyganni qara deyman. Senga sovg'ani uniga katta pul bermoqchilar. Shu bog'onada pulli bo'lib qolamiz. Sovg'a nimana bu? Xontaxta ustiga qo'y. Esingdan chiqib olib ketib qolmayana? Esimdan chiqmaydi. Mana men tabriklash uchun bir so'zlar, jumlalar to'qiyapman. Mana eshit. Kecha oqshom falakda oy bo'zarib botganda. Meni kampirimga nima aloqasi bor bu qo'shiq? Bunisini eshit, hamroq qil. Erkam bugun sen tug'ilgan kun. Erkam bugun sen tug'ilgan kun. Erkaligi qoptimi? Ye. Nima deysan? Kampirim men uchun haligacha erka. 10 ta kampiringa almashmayman. 18 yasharda qanday bo'lgan bo'lsa, hozir ham xuddi shunday men uchun. Hozir ham 100 kilomi? Bu 100 kiloga o'zgargan. 95 bo'pti-da. Yo. 105. Oshni suzuvraymi? Tayyor bo'ldimi? Suzaver onasi siz. Bu ketish kerak-da. Men pulni bo'layik bo'lmasam 10, 20, 30, 35, 36, 37 ming. 80 ming teng bo'ldim-da. Qolgani qani? Qolgan 6 ming so'mga sovg'a oldim. Yo'q, tushunmading. Bu hammasini qo'shib 1 million qilib bermoqchi edim. Qani onasi? Oching endi, oching. O'zingiz ocha qoling. Yo'q. Men sanayman. Och onasi, och. Shuncha pul yonimda olib yurmayman-ku, tentakmisan? Birinchidan, ikkinchidan men mahalla raisiman-ku. Kim qachon tug'ilganini juda yaxshi bilaman. Yaramaslar, shoshma. Voqea mutoyibalar niyating yo'ldoshing derlar har kuyga solar.